Yonimizda yo'qsiz-u ammo qaygadir vaqtincha ketganga o'xshaysiz. Asta telefonning go'shagini qo'yib, manzilga sog' omon yetganga o'xshaysiz. Nimadir tiqildi bugun bo'g'zimga. Tugamas ekandi sog'inch muddati. Hovlimiz mung'ayib qolganmi go'yo. Sizning kelishingiz hamon kutyapti. Sezildi, uzildi nimadir sim-sim. Indamay o'shani olib ketdingiz. Mung'aygan, sarg'aygan mahzun ko'zlarda nedir surat bo'lib qolib ketdingiz. Alamlarim ichni kemirib yotar. Bilmam tun shu bo'lsa tong qandoq otar. O'sha siz sezilmay yurgan chog'larim yashagan ekanman juda bexatar. Topdim shu armondan yuragim yonar. Qovriliq sababi shudir tanda jon. Ilohim jannat yonimizda yo'qsiz-u ammo qaygadir vaqtincha ketganga o'xshaysiz.